Bizim uşarı pirateknikalarını körüp püllerde ısrar bulayken iyi açındım ben. Hafa oldum leke. Samarkand arası da buptu. Toşkende hani ne ben neyim atışıp tıkarayım. Akine tuşu itildi atışıp tıkarayım. Deyse. Ben aileliyim, ben irim bağır. İrimge açık kılıp zina kıldım deyordu. Bir maruza koyganımızda 5-6 ay bulup kaldı. Hemen ayarları sökken biz. Kadar damlasan, uzan, buzan, ayol kişi nasını çünkü atasının ayağından kim öpken? Var mı öpkenler? Ricaret bu bile. Kendi herkese sahne et kıvalı. De ata anes telefon kısa devletim. Çünkü anes kısa cennetim diye yazı ula çıksın. Opa'ya nümadım cuman belini izlettiler. Hadi opa. Hayal oşandı. Ben cuğrayı atıp ben bana yapıyor atıp. O'sha ayol Xorazmlik ayol 1000 dollar olsin, ha? Keyin bizni to'yga chaqirsin, mayli 1000 dollarga borib olamiz, keyin. Xazina domla 1000 dollarga yurar ekan deb yana gap chiqarib olmaydi. Alhamdulillah. As-salatu was-salamu ala rasulillah. Ammo ba'd. Olamlarni yaratgan zot Alloh haq subhanahu va taologa cheksiz hamdu sanolarimiz bo'lsin. Ikki olam sarvari Habibimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ko'pdan-ko'p durud va tahayyot, salovatu salomlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Muhtaram aziz mehmonlarimiz, ushbu to'yxonaga xush kelibsizlar. Alloh taolo bosgan qadamlaringizga ajru hasanot yozsin iloyim. Bu joyga kelishimiz, bu joyga to'planishimizni sababchisi bo'lgan kelin-kuyovga Alloh taolo baxtu saodat ato etsin. İloyim, ukamiz mana kuyov bolamiz Nurulloh tanjonlari sog' bo'lib boshlayotgan yangi hayotlari barokatli din diyonatga muvafiq ibodatlik hayotlardan bo'lishigini Alloh o'zi nasibi ro'z aylasin. Endi bu yerdagi suhbat yanada qiziqarli va yanada hammamizga manfaatli bo'lish uchun ataylab mana shu telefon nomer e'lon qilib qarasam, ko'p o'tirganlar yoshlar ekan. Hammamiz qo'limizda telefon bor. Shuning uchun bir sizlarga ham qiziqarli bo'lsin, bu to'yxonani sovg'ligi bilinmasin degan ma'noda shu telefon nomer e'lon qilib nima qildikki, manfaatli bo'lsin. Bitta mana yarim soat suhbat qilamizmi, 40 minutmi, 1 soatmi, Allohdan, endi ilhom Allohdan. Nima bo'lgan taqdirda ham, demak o'sha shetda o'tkazilgan vaqtimiz bir savobli vaqtlardan ilm olishlikka, bir narsani bilib olishlikka yordamchi bo'ladigan vaqtlardan bo'lishligini Allohdan so'rab qolamiz iloyim. Telefon nomerini yana bitta eslatayim yo bitta aytaveray, bitta 93-977-0067. To'ydan keyin yana paynet-maynet qilib xijolat qilmanglar odamni. Hop, savollar kelyapti. Kelyapti. Juda ham chiroyli savollar kelyapti. Ben niyat qilib yuruvdim bir holroq, bemalolroq bir ma'ruza bo'lib qolganda Instagramimga o'zimni, ya'ni o'sha Instagramimizga bir ayol kishidan bir savol kelganda, ya'ni savolmi, murojaatmi? Shuni o'qib bermoqchi edim sizlarga. Ruxsat bersalaringiz agar. Va bu ayoldan kelgan savolni sizlarga bu ayolning profilini aytmayman, ismini aytmayman, noma'lumligicha qoladi. Chunki juda ham qattiq savol bergan. Bu savolni o'qib deb o'yladim, ha, din islom bekorga odamzodga kerak emas ekan, bekor haq. Alloh taolo bekorga din shariatni bandalarni o'rtasiga joriy qilmagan ekan. Agar bandalarni o'rtasida din diyonat bo'lmasa, juda buzuqlik ko'payib ketar ekan odamlarning ichida. Er xotin bir-biriga xiyonat deysimi, odam o'ldirish, buning molidan qo'rqmaslik, buning haqidan qo'rqmaslik deysimi, tajovuz deysimi, qo'yaverasin. Agar din bo'lmasa, islom bo'lmasa,
Halimiz ne keçerken? Şu din bo'lib turib shunchalik. İslam bo'lib turib shunchalik odamlar gunoh qilyapti. Endi din bo'lmaganda nima bo'lardi? Bu tasavvur qilib ko'rdim-da. Shu savolni o'qib turib, ha, islomiy tarbiya qanaqangi muhim o'rin egallashi musulmon insonning hayotida, umuman bandaning hayotida, farzandlarimizga ayniqsa, qizlarimizga ayniqsa nechog'lik İslami terbiye ayollarımızı aynası kireliğini bilip oldum. Hop, yazıyaptılar. Assalamu aleyküm. Domla yaxşı mısınız? Ben ayol kişimen. Aleyküm assalam. İltimos, men hata kılıp koydum. Nima kılışımı bilmeyip ben tavba kıldım. Yaman günah kıldım. Maslahat berin. Nima kıldıyız? Ben aileliğimen irim bar. İrimge açık kılıp zina kıldım deyordu. Özümünü keçir olmayıp ben. İrim bilmaydi. Savolim shuki, endi men erimga harommanmi deyapti. Azizlar eshityapsizlar? Oilali eri bor ayol, eriga xiyonat qilib qo'yganda, ya'ni boshqa erkak bilan yotganda, endi mana tanimayman profil. Lekin g'ibat bo'lib qolmasin, birovning aybini ochmasin, aytmaymiz. Ibrat uchun aytyapmiz. Vicdanım qiynalayapti. O'zimni o'ldirmoqchi bo'ldim, lekin bolalarimni o'yladim. Allohdan kechirim so'rayapman, tavba qilyapman, istig'for aytayapman. Erim meni kechirarmikan? Nima maslahat berasiz? Erimga to'g'risini aytib ajrashaymi yoki Allohga tavba qilib erimga indamaganim yaxshimi? Oilamni yaxshi ko'raman, shayton yo'ldan urdi. Nima maslahat berish kerak azizlar mana? Bunday o'ylaydilar. Demek İslam kere eken mi bizde din kere eken mi? Şeriyetsizliği de arkasından kep çıkıyor yaptı işler. Aileli ayol o da saklasın. Hiç kaysa erkekke bu gün haram olsun. Ailesinden hıyanat görmesin. Erkek kişinin ki bilinmez. Erkek kişinin ki meyleğinde. Lekin ayol kişinin hıyanatı güdüyemiyor mu? Şunun için ayet yapız ki bunaqangi islomiy to'ylar ko'paysin, ma'ruza ko'paysin. Yoshlarimiz eshsin, nima halolligini, nima haromligini bilsin. Allohdan qo'rqsin, bandani qalbiga Allohdan qo'rqishni joylashgan. Bandani qalbida agar qo'rqinch bo'lmasa, Allohdan qo'rqish bo'lmasa, 1000 poylaganingiz bilan baribir gunoh qiladi. Ustiga 10 ta qo'rqishni qo'yib qo'ying, gunoh qiladi baribir. Shuning uchun aytamizki, yigitlar, yoshlar, Xudodan so'rab solihah qiz oling, Xudodan qo'rqadigan qiz oling. Ertaga ayolingiz Xudo ko'rsatmasin sizga mana bu savol berayotgan odamga o'xshab xiyonat qilmasin. Shuning uchun aytayapmizki, shu yerda o'tirgan aka-ukalar, tog'alar, qizlarimizga chiroyli tarbiya beraylik. Qizlarimizni Xudodan qo'rqadigan qilib tarbiyalaylik. Xohlagandaqa kiyinib chiqib ketmasin ko'chaga. Telefonda xohlagan insoni bilan kechasi bilan gaplashib yotmas. Telefoniga xushyor bo'lish kerak. Singillarimizni, qizlarimizni min yosh katta otaxonlarga ham ko'zim tushdi shetda. Tarbiyani kuchaytirmasak bo'lmaydi. Aka bo'lib siz ham singlingizni tarbiya qiling. Yarashadi, akaga yarashaveradi. Singlingizni tergasa noshariy kiyinsa, kalta kiyim bo'lsa, ochiq sochiq kiyim bo'lsa, boshida ro'moli yo'q bo'lsa, shim yubka kiyib olayotgan bo'lsa yoki sal telefonda nojo'ya harakatlar qiladigan bo'lsa, akaga ham yarashaveradi, tergash kerak. Agar bugun vaqtida ko'zimizni ochib, vaqtida islomiy tarbiyani biz oilalarimizga kirgizmasak, ayniqsa bunaqangi holatlar ko'p bo'ladi. Buna savollar ko'p, eng qiziq. Bunaqa savollar ko'p. Endi bizni domladi, to'g'ri maslahat berar deb to'g'ri ma'noda so'rayapti-da. O'sha dayrik deydi-yu, Instagram dayrikka yozyapti. Ko'ryapsizmi sizlar vaziyat? Vaziyat juda ham qaltis, ko'zimizni ochaylik. Xudodan qo'rqinglar, yigitlar ham, sizlar ham o'sha yerda o'tirgan. Xudoga taqvo qiling. Xudodan qo'rqing, ajizlar. Zino qilsangiz albatta qaytadi, shuni yaxshi bilib olaylik. Zino qilsangiz agar birorta o'sha ayol kishi bilan beynikoh yotadigan bo'lsangiz,
yoki bir noshariy ish qiladigan bo'lsangiz, yo qizingizdan, yo nevaringizdan qaytargan bu hayotda ko'ryapsiz. Nevarasidan qaytyapti ko'ryapsiz. Nevarasidan qaytyapti. Nevarasi buzilib qolyapti. Maktabni buzilib qolyapti, kallangizni buzilib qolyapti. Deb surishtirib kelsangiz, o'zi opoqisi yoki dadasi u yoshligida yoki bo'ydoqligida rosa nima edi, nima deydi? O'sha tepada baland binolardan kelmasdi. Ha, desa o'sha yerda edi. Juda ko'pchilikni qizini buzib yuborgan edi. Dadasi shunaqa edi, qaytibdi deyapti. Ko'ryapsiz, hayotni o'zi isbotlayapti. Hayotni o'zi isbotlayapti, ajdar. O'zimizni pokiza tutaylik. Bu SMS kelganiga bir 10 kun bo'lib qoldi, vallohu a'lam 10 kun bo'lib qoldi shu. 10 kundan beri o'qiganimdan keyin 2 kun o'zimga kelmadim. 2 kun o'zimga kelmay, ey xudo, shuncha amru ma'ruf bo'layapti, shuncha ahli ilmlarni gapi amal qilmayaptimikan odamlar? Yetib olmayaptimikan deb aybda go'yo bir o'zimizdan oqladiganda ham bo'ldik, yo boshqa bo'ldi. 10 kun, 15 kundan beri har kuni bir marta esimga tushadi shu savol. Har kuni bo'lmadi deganda bitta eslayman. Bitta eslab bir xo'rsinib qo'yaman. Nima qilasiz sen? Ko'ryapsizmi? Eri bor ayol, bolasi bor ayol, farzandlari ham bor ekan. Ko'p SMS'larni o'qimadim, ya'ni farzandlari bor ayol eriga xiyonat qilib turibdi, Xudo saqlasin. Bu hammasi islomiy tarbiyani yo'qligidan. Beynamozlikdan, Qur'ondan, oxiratni o'yidan, qalbida qo'rqinch yo'qligidan kelib chiqayotgan narsa aylar. Vaqtida ko'zimizni ochaylik. Xo'p, savollar keldi. Savollarga Xudo xolisa javob berib o'tamiz. Savollarga javob berishdan oldin yana bitta masala bor. Shu go'shtga pichib to'yini o'ynash masalasi. Alloh a'lam, bu yerda so'radilaringizmi, yo'qmi? Agar so'ramagan bo'lsangiz ham bir qator eslatib o'taveraylik, chunki qayta to'y bo'lsa shu ish bo'lyapti-da. Bora ichimizda. Shunaqa to'yini o'ynash bora. Go'shtga pichib to'yini o'ynash aytdilar. Shunda ribo bo'lib qoladi, deyapmiz. Shuni ehtiyot bo'linglar. Go'shtga pichib to'yini o'ynalganda to'yini ikki xil bo'ladi. Berilayotgan to'yina bilan qaytarilayotgan to'yinada narx ikki xil bo'lib qoladi. Misol uchun bugun mana shu Nurullo ukamiz, misol tariqasida aytayapman tushunish uchun, Nurullo ukamiz 10 sinfdoshidan 80-75 ming so'mdan 3 kilo go'sht pulini olayotgan bo'lsalar to'yina sifatida 225 ming bo'ladi. 10 sinfdoshdan qarz olayotgan bo'ladilar. 10 sinfdoshdan qarz olayotgan bo'ladi kuyov bola. Endi u qarzni uzish kerak. Qachon uzadi? O'sha 10 to'yana bergan sinfdoshni bittasi uylanadigan vaqti yetganda keyin uzadi. Uzayotganda go'shtni narxi 75 ming so'm turmayapti, oshib qolyapti. 85 ming bo'lib qolyapti, misol uchun 10 mingdan qo'shilib qolyapti. Endi bunda nima bo'ladi desa, bunda 225 ming so'mdan olib 255 ming so'm qilib qaytarayotgan bo'ladi. Qarzni ozroq olib ko'paytirib qaytarib beryapti. Bu ayni ribo oyizlar. Sudxo'r ham shu ishni qiladi. Ayni sudxo'r ham shu ishni qiladi. O'shaning uchun bitta summaga o'ynaylar aziz. Bitta pulga o'ynaylar. Qadrsizlanib ketayotgan bo'lsa, qadrsizlanmayotgan narsada o'ynaylar. Dollar misol uchun men maslahat beraman, dollarda o'ynashdi. 30 dollardan o'ynab olinglar bo'ldi. 10 yil oldin ham o'sha 30 dollar edi, hozir ham o'sha 30 dollar. Lekin 10 yil oldin 100 ming bilan hozirgi 100 mingning farqi bor. Lekin dollarda farqi yo'q. Qadrsizlanmayapti dollar. Shunaqa qadrini yo'qotmayotgan narsada o'ynash kerak. Yoki go'shtni o'zida o'ynasalaring ham bo'ladi. Go'shtni ayni o'zida. 10 sinfdosh 3 kilodan go'sht olib keberinglar. Kuyov bola kerak. To'y qilayotgan odamga kerak, go'sht kerak. Osh qiladi, go'sht nima qiladi, sho'rva qiladi, xalqqa yegizadi, ihson qiladi, boshqa. 3 kilodan 3 kilo bersangiz u olayotganingizda 3-3,5 kilo qilib olayotgan olsangiz, unda ham ribo. To'yana berilayotgan va olinayotgandagi miqdor bir xil bo'lishi kerak, aziz, shuni yaxshi bilib olaylik. Bitta ikkita joyda so'm bergan bo'lsangiz, dollar qilib oling mayli degan gapni gapirgan ekanmiz. Bu ham xato ekan. Biz adashgan ekanmiz. Yaqinda bir ustoz shu ma'rosamiz bo'yicha e'tiroz bildirdi. Sardorbek unda sarf bo'lib qoladi. Unda naqdmi, naqd bo'lish kerak. Unda ham bo'lmaydi.
Mesela 225 bin sumdan tüyede yürüyken bozalar bugün kuyruğun bala. Bir yıldan ki bir de bala ülene yaptı. 255 bin bu kaldı en tüyene. Göçtü narkı aşk hesabıyı. Biz ayetledik ki hazır sum alıyken bu siz 225 bin sumge hesabı da 255 bin de dolar kılıp kaytarın. Dolar kılıp kaytarırsız alıyken sum, beriyken dolar cinsi iki kılıp bulup da riba yok aradı diye dedik. Uyan bu mesela o zaman. Çünkü onda şeriatta sar sarraflık diyen bir de muamele var. Özümüzü tıldı etken de valiyutçi ile gidip koyardı, valiyutçi. Valiyutçi de aldığı gibi alıp 100 dolar izni maydalet yazsınız, 100 dolar izni verirse o son bir arada nakit mi nakit buluş gerek şunu diyeyim aizler, eşit onu. Hazreti Umar etkenler için şu sarraf pülüğüne bir üye kirim ben o şey pülü alıp çıkıp veremem deseyim önemeyin diyenler. Hazreti Umar'ın yapıları bu. Alıp çık üyünden diş gerek. 100 dolar bir yapsın, bir günlük günde 1 milyon 80 bin böyle yaptım 100 dolar. 1 milyon 80 bin böyleyken bu ise op çıksın o şey sarraf, kolu da tursun nakit sonu. Siz dolarını verin, o sonunu verirsin alın. O şey pül meydalıyken de hem bankta meydalıysa mı, yok ki o şey yani köçede meydalıysa o kanun gezit. Yani ilacı yok, ne kadar halkımız kılı yaptı, taş valütçü gibi var yaptı bari ben. Bank yarasa organ alma yaptı. O şey valütçüden kılarsın ve kimden kısaysam nakit mi nakit buluş gereğiz. Dolları izi verin, somu izi alın. Yok ki somu da verin, dolları da alın. Sizden dolları da aptırıp, çöntekiye sarıp, haz üyde apçık veremez somu da deseye mümkün emez. Yeden bir yedin diyenler. Peygamber aleyhissalatü vesselam hadiste kulma kul bulsun. Bana bir yan bitiyelim. Tuya ne deyem, o şey cinsini özgürtü var ile diyeti oluyor, üyem natı oluyken, kulma kul buluş gereken. Bunda kulma kul bulma yaptı, bir yıldan kim beri yaptı. Ya ki o şey, kuyubola kaçan, uzun yaptı karızı kaçan ki o şey tuyanı ayan yiğit üylense bir yıldan keyindir, iki yıldan keyindir. Bana şu yem ayızlar dolzar meselelerden biri. Geliş valiler sizin doğaçlar uzayıcı oturup narhı opaya nümadım cevap belini gizdirdiler. Hadi opa. Hayal oşandı. Ben cuğrafi otup ben bana yapıyor otup. Bolla masala eshitgan yo'q. Domla nima deb javob berding o'sha? To'g'risini aytayapman, nima deb javob berdim? Javob yozdim, yozmadim bas. At-taibu min az-zambi kaman la zamba lahu deganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Qaysi bir ayol bas, umuman kim günahdan tavba kısa, Allah günahını uçurup, o şey günahını yok kuvarat diyenler. Ben şu hadiste ayıtıp, indi irizge indemeyin. Günah kısır kısırız Allah'a istiğfar ayıtıp, kaydı bu işe umuma kaydemeyin. Ne mi diş kere? Ya bol eringe et diş kere, eringe acıraş diş kere, bolları yetim kaladı. Şimdi kıptı Allah'a günah günahını aytıp istiğfar etiş gerek. Günahıya tövbe kılış gerek. Hatta biles, o ayol şu günahından tasarlanıp Allah'a kaytıp yine de güzel amellerde bardağı bu gider, kariye bu gider, alime bu gider, evliya bu gider geleceğide. Ben de bir madde kakıllı diyene buldu şu bilen cehennemi, şu bilen dozakı buldu şu bilen tüketi onu hayat diyene bas da. Doğru. Bana cevabım az yine bırakılacak insanlardı, ne bakılışı mümkün mü deydi. Hayretke soruşu mümkün. Lekin aile acilaşkeni ondan da yaman. Görüyorsun. Biz aileler az bir mal acilaşkı edip değil mi? Biz aileler bir mal acilaşkı edip. Hiç de bana ne bakın ya. Erkek kişinin ağzından bir mal suğdaka çıkıyor talak. Bir mal etişi yaptı. O da buraya yakışmışsın diken de yapır yaptı talak. Şu derecede yiğitler, erkekler hukumu koydu, talak diyen lafızdan. Ebegallul halali illallahi ettalaku diyenler aleyhissalatü vesselam'dan hadis var. Halallerde en gazapleyisi Kudaya karin. Allah talaki halallerde en gazapleyisi bu talak lafız. Şunun için umumen siz haliki sözlerinizi ruhadeden çıkar varayın bu söz. Umumen işletmeyin. Bu yaptı etken adam ki yapsız kıyan.
Bu talak sözünü işletken adam ki afsus qilgan. Ko'ryapmiz biz murojaatlar qancha, muammolar qancha, oilaviy ajrimlar qancha. Hammasida afsus, nadomat, qaytadan ham aytibman. Allohni arzi larzaga keladi. Ha u oilani ajraganidan yomon, oilani ajragani undan da yomon hali ayollik gunoh qilgan. Bizda lekin shuna bo'lsa ham juda ham ajrimlar ko'payib ketdi. Juda ham ajrimlar ko'payib ketdi. Ayollar ham hayron qolasiz bir xilgi nimalarga. Ayollar ham qo'rqmayapti eridan ajrashib ketishdi. Nimaga? Chunki zamonga ham bog'liqmi deyman-da. Bu bitta ayol kishiga bu ering senga nafaqa qilib turadi. Uy joyi shu uy joy olib bergan senga bolalaringni otasi hozir ajrashib ketsang qayerga borasan? Och qolasan. Ko'chada qolasan deb ko'ringda ayol kishi. Qo'rqmaydi. Qo'rqmaydi. Oldingi ayollar hech bo'lmasa shundan ham qo'rqqan. Oldingi onalarimiz, momolarimiz paranjida kelgan ekan. Paranjida kelib erini uyga paranjiga kelib hatto yo'lni ham bilmasa ekan. Agar mabodo eri haydab ko'chaga olib chiqib qo'yadigan bo'lsa ham ketolmas ekan o'zini ota uyiga. Shu darajada bo'lgan ayollarimiz soddalar. Hozirgi ayollar sodda biz. Hozirgi ayollar umuman sodda biz. Hatto ba'zi ayollar shu darajaga yetib bordiki, oila ham kerak emas. Oila bir tashvishdi ayollarga. Erga tegsang, qaytasan deb tergaydi. Shuna deyapti ekan o'z ayollar. Erga tegib olsang, qaytasan deb tergaydi. Har birta uydan chiqish kirishingni, hisobotingni berib turishing kerak. Yana nima? Yana bir narsa uradi, so'kadi, urmasa ham so'kadi. Shu eringga qarab olasan. Qachon ering pul bersa keyin ishlatilasan. Shuna deyapti ekan ayollar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shirorukum muzzabukum dedilar. Eng yomonlaringiz bo'ydoqlaringiz dedilar. Bo'ydoq degani haligi u yosh katta bo'lib turib ham misol erisiz yurgan ayollarga ham tegishli. Yosh katta bo'lib turib uylanmayotgan erkaklarga ham tegishli. 25-30 ga qarab uylanmayotganlarga ham tegishli. Bir-birlariga qarab kulyapsizlar, borsa kelib yetdi ham bo'ydoqlar. Uylanish kerak tezroq. 25-30 qilib yurmaslik kerak. Asosan hozirgi bu hadisda aytganimiz shuna ayollar bor, eriga tegmay biznesini qilib boshqa qilib yuradi. Ha, te eriga desam, nima qilaman? Boshimga g'alva o'tirib deyapti-ku. Oila qildisiz. Endi mavzu ancha bu tarafga burilib ketib qoldi. Chunki ha qanaqa qilib tirikchilik qilasan deb ko'ring-da, o'sha erdan ajrashmoqchi bo'lgan ayolni qanaqa qilib tirikchilik qil. Bozorga boraman, bitta do'kon olaman, arendaga Turkiya chiqaman, Xitoyga chiqaman. Tilla pulloyimni sotib icha aborot qilsam bo'ldi, shu bilan tirikchiligim zo'r o'tib oladi. 1-2 yildan keyin mashina olaman, dom olaman, bo'ldi yashayveraman deb. Ayol kishini yolg'iz yurishi, masalan, safarga chiqishi mumkin emas o'sha shariatda. To'g'rimi? 100 kilometrlik masofaga chiqalmaydi ayol kishi. Bu haqida bir ma'ruza qo'yganimizda 5-6 oy bo'lib qoldi, hamma ayollar so'kkanmiz. Qanday domlasan, usan, busan, ayol kishi yolg'iz bemahram safarga chiqmasin. Hamma ayollardan gap eshitib olganmiz. O'zimdek ayol kishi bari o'sha ayol kishi ekanda, aqli noqsa ekanda o'ylab qarasa o'zini foydasiga u gap o'zi. Bitta himoya qiladigan er kerak, bitta himoya qiladigan er bo'lmasa ham bir o'g'lini olmasin. Balog'atga yetgan bo'lsa bo'ldi, mahramlikka yaraveradi o'g'li ham. Safarda bir halokat bo'lishi mumkin, kimdir unga hujum qilib olishi mumkin, kimdir uni zo'rlamoqchi bo'lishi mumkin, qo'pol bo'lsa ham, kimdir uni molini totib olmoqchi bo'lishi mumkin, kimdir uni so'kishi mumkin, qiynash, urish mumkin. O'sha paytda himoya qilgani kim kerak? Bitta mahram kerak-da. Ha shu bitta mahram bilan chiqqan yoningga yo akeni, yo ukeni, yo bolani, yo eringni olgan safarga chiqayotib, yolg'iz safarga chiqmagin deb biz ma'ruza qo'ysak internetga, ayollar so'kib yozibdi biz. O'zini o'ylasangiz ham so'kish eshitib olasiz. Yaqinda yana bir ma'ruza qo'yib ancha so'kish eshitib oldik. Aybimiz shu shariatda gapirganimiz. Aybimiz hadisda gapirganimiz, aybimiz Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning fatvolarini aytganimiz. Erkak kishi 4 oygacha o'zini ayolidan g'oyib bo'lmaslik kerak. 4 oygacha. Bu degani
Ana Rossiya ketayotgan, Koreya ketayotgan akalarimiz, ukalarimiz uzoq yurmaslik kerak. Bir yilda kelsa mayli. Lekin 4 yil, 5 yilda kelayotgan mana Instagramda endi hozir ochsam vaqt kelar, bitta ayol yozgan. Erim Koreyaga ketgan 4 yil, 5 yil bo'ldi deyapti. Rasmlarni jo'natadi, zo'r joyda o'qadan ekanlar jo'natadi, prямой efirlar qiladi Instagramda, zo'r narsalar kiyib yuribdi, maza qilib yuribdi Koreyada. Biz bu yerda bolalarimiz bilan bir tiyin jo'natmaydi deyapti aytsam, bir tiyin. Biz aynan shunaqa insonlarga qaraganmiz Umar Husan, 4 yil, 5 yillab yuradiganlar. O'sha ma'ruzani qo'yib olsang, qancha musofirlarni so'kibdi bizni, haromidan olib haromiga sotdi. O'zi asli de o'tirib yo to'xta, domla nima deyapti? Ne tushunaychi desa, musofirlarni o'zini foydasiga u gap. Biz nima deyapmiz? Voy, musofir Rossiyaga ketyapsan, Koreyaga ketyapsan. Xo'p. 4 oygacha Hazrat Umarning fatvolari bor, ering ayolingdan g'oyib bo'lmasing kerak. Ayol ham juda chidasa, 4 oygacha chidaydi. Qancha-qancha oilaviy xiyonatlar shuning orqasidan bo'layapti, aytsa. Er Rossiyada bag'da xotin nima qissa qilib yuribdi? Bu o'zimdek olib qarasa, musofirlarni o'ziga pilusiga deydi, foydasiga aytilgan gap. Biz o'sha mavruzani oldinroq aytganmiz. Nima deganmiz? Voy qaynatalar, voy qaynanalar, keliningizni olib bo'lmang, menga xizmat qiladi deb. Sizga xizmat qilishga majburmiz. O'g'lingiz Rossiyaga ketyaptimi? Billa qo'shib jo'nating deganmiz. Ha bu musofirlarni o'zini ayolini olib kelsa, nabrut maza qilib ishlaydi o'sha Rossiyasiga borib ham, Koreyasiga borib ham maza qilib ishlaydi-ku. Ayoli oldida. Erkak kishi bor uylanib olyapti-da haqdan. O'zini maza qilib yuribdi. Qazoi hojatini bajardi, lekin ba'zi ayollarga zulm bo'lib qolyapti. Shuning uchun ma'ruza chiqqanda bir o'ylash kerak, bir to'xta, nima deyapti domla? O'zini tushuni gapirmayotgandir, kech payt uxlab ko'rgan tushuni gapirmayotgandir, shariatdan gapirayotgandir deyish kerak endi. Mavzularimiz endi ancha aqabaqa burilib ketdi boshqa-yu. Xo'p, endi savollarga o'taylik. Ota-ona haqida gapiring dedilar. Ota-ona azizlar, ota-onasi borlar g'animat biling, ota-onangizni hayotdaligini, hayotdaligida g'animat bilinglar. Yoshlar mana o'tiribmiz. Ota-onalarimizni xizmatlarini qilaylik. Ota-ona biz uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytganlar, ota-ona deganlar sen uchun yo jannat yo do'zax deganlar. Ota-onani xizmatini qilib yo jannatni o'zingga vojib qilib olasan yoki ularga oq bo'lib do'zaxni o'zingga vojib qilib olasan degan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam davrlarida hayotlik paytidayoq jannat bashorati berilgan odamlar bo'lgan. Ashariy mubashshara deyiladi, sahobalar bo'lgan. Hali vafot qilmaganlar, lekin tirik, lekin jannatiyligi bashorati berilgan. Shu maqomni siz bilan men ham qo'lga kiritsak bo'ladi aytsalar. Allohning fazli keng, Allohning marhamati keng. Qana qilib desiz, bu dunyoda ota-onangizning xizmatini qiling, ularning duolarini oling. Ularga chiroyli munosabatda bo'ling, haqiqiy o'g'il bo'ling yoki haqiqiy qiz bo'ling. Qiz deganda mo syomka orqali bo'ladi, endi o'ylamanglar. Haqiqiy farzand bo'ling, ularni duolarini oling. Vafot etayotganlarda sendan roziman bolam deng, bo'l jannat sizga. Tiriklik paytingizda jannatni o'ziga vojib qilib olgan bo'lasiz. Bunni yerga ishqalanib xor bo'lsin qaysi bir farzand ota-onasi tirik bo'lib jannatni o'ziga vojib qilib olmagan bo'lsa deganlar. Kuchida yaxshi narsa yedingizmi? Olib kering ota-onangizga elining. Ana jannat. Ota-onangiz ayoqlarini hech o'qaladingizmi? Oxirgi marta qachon o'qaladingiz? Onangiz yoki otangiz yelkalarini, onangiz oyoqlarini kim o'qaladi mashta mana? Oxirgi marta kim bor mana? Qaysi mard yigit, qaysi mard farzand bor? Kim o'qaladi mana? Ota-onasini yoki onasini yoki otasini oyog'idan kim o'pgan? Bormi o'pganlar? Hajorat bo'lmaydi. Ibrat qilib ko'rsatamiz. Kim o'pgan? Otangizni, onangizni oyog'idan o'pganmisiz? Sizni oyog'ingizdan ular allaqachon o'pib bo'lishgan. Qatta deysiz mumkin. Chaqaloqligingizda
chaqaloqlaringizda. Sizni oyoqlaringizdan o'pib yuzlariga surtishgan ular. Ota, ona sizni chaqir. Mana hozir farzand ko'rganlar. Farzand ko'rganlar boringda. Mazza, to'g'rimi? O'g'lingiz bir qarich o'g'lingiz beshga belangan bo'ladimi yoki bag'da bo'ladimi? Uni o'ynatib oyoqlarini o'psiz yuziga surtiyasiz, qana mazza, qana rohat. Chaqaloqda o'ziga yarasha hidi bo'ladi, biralik. Tabiiy xudo bergan hid bo'ladi. Yayringiz. Ana qarang, ota-ona o'zi o'pib bo'lgan. Siz bilan meni oyog'imdan o'pib yuzlariga ham surtib bo'lgan. Lekin biz hali qilganimiz yo'q. Qarzimizni hali uzganimiz yo'q. Yigitlar. Farzanda. Hali biz qarzlarimiz turibdi bo'ynimizda. Ko'pchilik qilmagan bo'lsa kerak bu ishni. Bu jirkanadigan ish emas bu. Jirkanadigan ish emas. Ayollarni yuvib, maqsadlarini yuvib, paypoqlarni yechib, yuvib, ufoning yuzlariga surtib oling. Jannat onalar oyog'i ostida deydi. Jannat o'sha yerda. Ota-onalarimizni g'animat bilaylik. Ularga oq bo'lmaylik, ularga ranjitadigan ishlar qilmaylik. Yuzini yerga qaratadigan ishlar qilmaylik. Shuna farzandlar bor ekan, aytib berishdi, ota-onasi telefon qilsa, telefonni ko'tarmas ekan. Telefoningizga sahrayat qilib olayapsiz ham, otangiz bir davlatim debmi sahrayat qilib oling. Onangiz bir jannatim debmi deb haligi kantagingizga sahrayat qilib oling. De ota-onangiz telefon qilsa davlatim yoki onangiz qilsa jannatim degan yozuvlar chiqsin. Shunaqa ularga hurmat ko'rsatish kerak. Bir yigitni bilaman. Otasi qachon telefon qilsa, otam qilyapti deydi, olmaydi telefon. Shunaqa farzandlarim bor ekan. Ota-ona bir ishi tushib qolganki, telefon qiladi. Telefon ota-ona sizga qo'ng'iroq qilsa, hamma narsani yig'ishtirib olish kerak. Shu oshda o'tirgan bo'lsangiz, yig'ishtiring oshingiz. Kim bo'lam desa, kechish kerak ham. Oshmi, to'ymi? Bir joyda dam olishdami siz, tog'dami siz, bog'dami siz, ota-ona chaqiryaptimi, xizmat aytyaptimi? Kerak bo'lsa ota-ona xizmat aytsa, butun dunyo kutib tursin siz. Men bitta gapni ko'p aytaman. Ota-onalarimizni xizmatlarini qilsak, keyin yuksalamiz, keyin birimiz ikki bo'ladi. Men bitta gapni ko'p aytaman. Mana prezidentimiz bor, hokimlar bor, katta-katta mansabda o'tirgan prokurorim endi boring oling ana. Yoki bir mahallaga boshliq bo'lib turgan, odamlarga rahbar bo'lib turgan odamlar bor. Shularni men aytding. Shularni bir hayotini qiziqib, qani bular ota-onasiga qana munosabatda bo'lgan? Qana muomalada bo'lgan? Shuni bitta qiziqingda hammalari yo otalarini, yo onalarini, yo ikkovlarini duolarini olgan bo'lib chiqishi. Ota-onalarini rozi qilgan bo'lishadi. Ota-onalarini rozi qilganki, duolarini olganki, shuning uchun ular shunaqangi mansablarga ko'tarilishib, xudo beryapti ularga. Xalqqa yutga bosh bo'lishyapti. Ota-onasiga oq bo'lgan inson shu mahallada ham choyxonaga ham boshliq bo'lolmaydi. Ota-onasining nazaridan qolgan bo'lsa, ularga oq bo'lgan bo'lsa. Bitta o'sha ijtimoiy tarmoqda ko'rgan ota-onani hurmat qilishlikka doir bitta ko'rgan lavhamni juda ko'p aytib beraman. Yaqinda ham bir yoshlarga bir joyda turib aytib berdim. Bir joyda endi u ibrat ma'nosida bas, ibrat oladigan joyi ham bor. O'sha Rossiya degan davlat bilasizlar, Rossiyaning prezidenti Putin. Checheniyaning prezidenti kim? Ramzan Kadirov. Ashu ikkovlari turibdi, bir joyda gaplashib turishdi, qarang. Shu ota-onaga hurmat qilishlik, ota-onani qana boshga ko'tarish deb bir nimasi bor-da bitta, ibratli joyi bor. Shunda mana ikki davlat rahbari gaplashib turishganda nimadir bo'ldi, shu Ramzan Kadirov cho'ntagini ko'lib, telefon chiqarib Putinga qarab aytdiki, "Ey dedi, onam telefon qilyapti menga dedi. Menga onam telefon qilyapti dedi." O'sha Putin ham qaratdi, yelkasidan o'sha bo'lmasam tez javob ber onangga, tez javob ber, kuttirma onangni deyapti, qarang. Ko'ryapsizmi? Davlat rahbarlar bo'lsa bu yerda qana ishlar hal bo'layotgandir. Ko'ryapsizmi? Shunaqangi katta ish hal bo'layotganda ham onani qo'ng'irog'ini birinchi o'ringa ko'taryapti. Ramzan Kadirov ham, Putin ham, qani?
Doğru yani Ramzan Kadirov Müslüman, Putin misal. Bilmedim kaysa din diye ki Nasrani bu sekeri ve Allah'u alem. Şimdi şu Nasrani ibrat kılıp kürşat asımı deyişleriz mümkün. Nema bugün kaysa din vakili bugün takdirde ya, nema kıldı? Ona ki zor hürmeti kürşatıp koydu. Şu Kadirov da onası ki bu seyim. Ramzan Kadirov ki koyul koyuluş gelip. Hazır prezident aldığımda durup tutup kolunu çöntüye tıkıp kızıl diye koymadı. Onam telefon kılayken buluşu mümkündü, aldı telefon. Karası hakikaten onu cevabı veriyor. Görüyor musun? Onanı şuna hürmet kılış ki. Otanı şuna hürmet kılış ki. Ağızlar. Hop. 29, 32 kirib uylanmasdan Rossiyaga ketayotgan bolalarga nima deysiz? Shuni ham gapirasiz. Endi uylanib keyin Rossiyaga ketinglar desa bo'lmasa kerak-a. Uylanyapti-da, 2 oy yashab, yangi kelinchakni tashab ketdi Rossiyaga akam. U kelinchak qolaveradi. Bejora. Şu ayolda hakkını cahaya koyuş gerek lakin ayızlar. Ayollarımızda hakları var. Üstülerimizde hakları var. Eğer şu derecede hak var ki erkek kişi bir yıl kameri hesapta bir yıl eğer ayolu yakınlığı kımediyen buysa ayol kişi kazıya bağlı arz kılıçlığına hakkı var. Eğer kazı muhlet beredi bir yıl. Bir yıl yakınlığı kımasa kazı ularını muttasıya talak çürüşlüğüne hakkı var görüyor musun? Ayol kişinin hakkı var mı? Üyem arzu havası var. Üyem uşa neydi? Sizge teydi üyem. Oynayıp gülgüsü geledi, irini aldı da boyusu geledi. Bu mesele neyem bir uylayıp koyuş gereği. 29, 32 girip üylenmesine rastiye kesin. Yani kaçan üylenerken? O bitti tanışımı karızı var idi. Kesel bulup kaldı. Ağır ağır otup kaldım. Bitti oğul edi. Pullu keç var genim yakşı mı? Yok ki otonasi ayetip koyuşum gerek mi? O benimce bitti tanışı var bu insanda. Uşa tanışıya karz bergen bu sekeri. Şimdi uşa karzı var adam vafat etip gitti. Şimdi siz pullu süzüki de azizler. Bitti nasıl yakşı bileli pullu süzüki. Hohlen keçin. Keçsiz sağ ol. Acır. Xohlang kechmay boring. Borsiz ana shu vafot etgan insondan qolayotgan meros mol bo'ladi. Meros pul bo'ladi. O'sha meros pul merosxo'rlarning o'rtasida taqsimlanishdan oldin vasiyatlar bajo vasiyatlar qilinishdan oldin birinchi o'rinda mayyitni qarzlari uziladi. Boring so'ring o'sha mayyitdan qolgan pul bo'lsa tarika deydi, qolgan pul bo'lsa o'shandan sizga haqqingiz ado etiladi. Agar yetsa, yetmasa endi o'sha qiyomatga qoladi endi. Shuning uchun qarz olishda xavfli taraf shu. Bo'ynida o'lib ketishi mumkin-da bunda. Oxiratda va oxiratda uzishda o'zi bo'lmaydi. Savob bilan, gunoh bilan uzadi. Shu, siz qarz bergan bo'lsangiz, u sizga haqqingiz. Xohlang, keching, savob bo'ladi. Yana bir marta aytamiz, agar kelsangiz, yo'q, kechmayman deydigan bo'lsangiz borib bemalol so'rashingiz mumkin. So'rasangiz, o'sha sizga haqqingiz o'sha mayyitdan qolayotgan merosda. Xo'p. Mana yana aynan qarz haqida savol kelibdi. Oramizda qarzdor insonlar bor. Ularga qarzdan qutulish uchun niyat va amal haqida aytib berasiz. Endi ulamolar tomonidan qarzdan qutulishda oson yo'li birinchi o'rinda halol mehnat qilish va o'sha qarzni qaytaraman deyishlikni niyat qilish. Ajdir bitta gapni yaxshi bilaylik-da, bizning niyatimiz buzilib qolyapti. Qarz olayotgan odamda niyati buzilib qolyapti. Niyat. Pulni olganda, ishladi bilan bo'lganda, endi shuncha pulni uzishga kelganda uzgisi kelmay qolyapti. Belgisi kelmay qolyapti. Agar biz niyatimizni chiroyli qilaylik-da, qarz olayotib, ey Xudo, eson omon qaytarib olay deb Allah'tan soringda qarzingizni qaytaraman. Xudo sabablar ato etadi. O'sha qarzni uzalmayotganlar deyapman deb borib surishtirsangiz, tayida mashinasi bor. Uyi bor. Biznesi yurib turibdi. Hech bo'lmaganda 3 kunda bir marta chiqib ko'chada ovqatlanadi o'sha. Uyda
ovqatlanmasdan ko'chada etta betta ovqatlanadim. 100 ming 150 ming so'mga. Demak, qarzi bo'lib turib berar bermayotganlar ularning niyati buzuq, niyati buzuq. Bergisi kelmay qolgan. Alloh o'zi yordam beradi agar beraman deydi. Bir martalab bas, ikki martalab Xudo qodir qilib qo'yadi. Qo'lingizga pullar keladi. O'sha qarzi bor bo'lib turib bermayotgan odamni qo'liga pul tushmaydi deysizmi? Tushadi. Juda tushadi. Qo'liga pul tushadi, de qaraydi, pulga qaraydi. Pulga qaraydi. Bag'dadagi qarzi bor odamni so'rayotgan odamni o'ylaydi. Obbo ana so'rayapti o'zi. Kunda telefon qilib ko'chada ham ko'rib olsa, yana chidab turadi deydi. Shuncha kutgan, yana ozgina kutib turadi deydi, boshqa yoqqa urib yuboryapti pul. Pul kelyapti, Xudodan qo'rqsin. Kim qo'liga pul kelib turib, qarzni vaqtida uzmasa zulm qildi deganlar Rasululloh. Zulm matlul g'oni yuzulmun deganlar. Boyda puli bor odamni qarzni bermasdan cho'zib yurishi bu zulm deganlar aytiladi. Zulm. Zulm nima bo'lansa, zulm bandani qabri qorong'i bo'lishiga qiz sabab bo'ladi. Az-zulmu zulumatun fil qabr deganlar alayhi salatu vasallam. Zulm birovning haqqini bermaslik, cho'zishlik yoki bermay yurishlik bu qabrda bandaga zulmatlar olib keladi, qorong'ulik olib keladi deganlar. Qabr qorong'u bo'ladi. Xudo saqlasin. Qabr nurlik bo'lmaydi. Yuzi nurlik bo'lmaydi, oxirati nurlik bo'lmaydi. Pul kelib qoldim, uzuling. Birinchi o'rinda qarzdan uzuling. Mana qaranglar, mayyitni ham birinchi o'rinda vafot etadigan bo'lsa, birinchi galda hech nima o'ylanmaydi, meros xo'rlar ham o'ylanmaydi, vasiyati ham o'ylanmaydi. Birinchi galda qarzi uziladi. Meros xo'rlar qolaveradi og'zini ochib. Otamizni qarzi bo'lgan ekan, nima qilaylik endi deb qolaveradi. Shu darajada qarzni uzishlik bu muhim narsa aslida. Endi qarzni uzishlikka avvalo mana aytganimizdek chiroyli niyat kerak, niyatni to'g'ri qilsin, uzaman desin. Va amal, nima qilsa, ko'proq Allohga istig'for aytsa, ko'proq payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga salovatlar aytsa, mana shu qarzidan tezroq uziladi degan demak bashoratlar bor inshaalloh. Shularni qilsa ajab emas, niyatini chiroyli qilib. Homdomla mahar pulini berish shartmi? Ayolim roziman, bermasangiz ham deydi. Shu haqida gapiring. Yaxshi savol. Xudo rozi bo'lsin. Shu savolni bergandan maharni berish shart aytdim. Maharni berish shart bu nikohning shartlaridan mahar. Ayolingizga mahar bering. Xo'p, hech esimdan chiqmaydi. Ayol kishi mahar olganda yayrar ekanda, mazza qilar ekan. U mahrni ozligiga, ko'pligiga hisob gap unda emas. Ayol kishining o'zi 100 million puli bo'lsa ham, mahr 5 million bo'lsa ham, o'sha mahrni beringda, o'sha 100 million puli borchalik mazza qil. Undan ham ko'p mazza qiladi ayol kishi. Chunki Alloh taolo ayol kishini xilqatini shuna yaratgan ekan qani. 100 million pul topib mazza qilmasa ham sizdan 2 million mahr olib yayraydi. Hech esimdan chiqmaydi, men ham shu ayolimga shuncha endi odamlarga mahrlarni beringlar, meringlar deb gapirib nima qilyapman? Birinchi galda o'zim amal qilay deb bir ozgina qismini berdim. Mahr bersam ayolim qo'liga mahrni olib turib bitta gapni aytgan qani. Bir ajoyib gapni aytgan. Mahrni olib turib aytadiki qani ayol kishi. Ayol kishi bo'lib bu dunyoga kelganimga Xudoga hamd va sanolar aytdim deydi qani. Ayol kishi bo'lib tug'ilganimga Xudoga ming shukrlar qilardim. Shunaqa ayollarimiz shu gapda aytsa. Ayol kishi bo'lib tug'ilgan kunimga la'nat demasin. Sizga menga tegibdi. Qaytdan ham shu ayol kishi bo'lib tug'ilibman. Shuncha qiyinchilik boshimda qiynalib tug'sa, erini g'alvasi, qaynani g'alvasi, qaynasingillarni g'alvasi, uni muammosi, buni muammosi, tashvish, eri ichib kelgan, urgan, so'kkan, o'sha ayol bo'lib shu tug'ilgan kunimga ming la'nat demas. Siz shuni ayolingizga shuni mehr bering, sharoit yaratib qo'ying, mahrni beringda. Men keyin aytdim, ajoyib gap aytdingiz dedim. Men bu gapni amri ma'ruflarda foydalanaman endi dedim. Yaxshi gap aytdingiz. O'zingiz bilmagan holatda zo'r gap gapirib qo'ydi. Ayol kishi mahr olsa qiz bola bo'lib tug'ilganiga, ayol kishi bo'lib tug'ilganiga shukr qilib olar ekan qani.
Uşan için beriler azizler, beriler mahalleler. Damlalarımıza mutlaka köp koymaydı mahallede. İlk ekşini hem kıydan beri, 4 milyon, 5 milyon yetip alırsın. Doğru mu? Yani katta mahal koymaydı. Berin, ayarız yayılasın, mazaksın. Mahallede belgenden ki aralaşmak, uzun demek işlesin, işlesin. Şimdi hatun mahallede avaldeyiz. O patalya okuluşumuz gerekirdi. Washington'dan karzım bağırdıp durmayındı. Uzu işlesin, tek koyun, ne mi işlesin, maza kılıp işlesin. Tılla olsun, tılla oladı mı, köyle oladı mı, yayırasın. Yayırasın, yayırı diyeyim. Şuna maza kıladı, maharda verin. Şimdi maharda keçi masalası ayızlar. Bu yigitimiz sonra geldi. Maharda ayol kişi kulüge oladı, keyin keçer. Üngeçe ayol kişi keçtim deseyim, keçilmeye durur. Hükümü şuna kadar maharda. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa surasında ayollar izge maharda biriler köngülden çıkarıp orunmazdan keyin ular keçseler dedim hani keyin birgenizden keyin dedi hani. Demek ulamalar ay dedi ki mahar kaçan keçilerdi? Mahar kaçan ayol kişi kuluge olsa keyin keçer. Ayolim mahardan keçti deyip xursand bo'lib yurganlar mı içimizde? Bu o'ylamang, ayol kishi qachon haqiqiy qahramon qo'liga olsin, keyin kelsin, ha o'shanda ayolingiz qahramon ekan deymiz. Ayol kishi yo'q narsani kechib oladi. Qo'liga 5 millionni beringda, 500 dollar beringda, bir qarab turib kechmasa kerak endi. Endi kechmasa kerak. Ayol kishi mahrda kelsa jannatiy degan gaplar yuradi. Jannatiy bo'lish uchun jannat osonmasda, qo'liga bering pulni, 5 million, 10 million mahrda bering, keyin kechib olsa, ha endi haqiqiy qahramon ekan. Maharda keçtim degan ayollarga berib ko'ringda maharda. Yo, Domla aytdi bugun Majnun to'xtoy xonasiga boruvdik, u naqa bas ekan. Berar ekanman, keyin kechar ekansan deydi. Qo'liga olgandan keyin dadasi endi aynib qoldim deydi. Yoqatda. Shu ayizlar maharda u keçtim degani bilan mana men juda ko'p ustozlar ko'rganman o'sha nikoh o'qiyotgan paytda pardani orqasidan o'zicha qahramonlik qilib kelin, Domla men maharda keçtim. Ha yok, maharda koyamız, nikahda okuyamız, ki o bala kolizge belerler, keyin keçerler. Keyin biten alsa, mahar bu, mal buluş gerek izler, mal, pul buluş gerek, pul. Ya pul ya tılla, birli diyor mal nasıl buluş gerek. So, erim, ben ya Kur'an okutup oysun, şunu maharlike sorayım ben dedi bakıcı ayol. Buna kadar mahar durus bas. Ya ki, erim, hazga olib kelsin dedim. Mana oldimda o'tiribdi Rahimjon aka o'zlari guvoh. Bir kuyov bola telefon qilyaptimish. Kuyov bola telefon qilib bu kishiga meni so'rab, Sardor domla yaxshimi, qaytdalar ha, falon joyda, piston joydalar. Men yaqinda uylanayotgandim, xorazmlik ekan, qarang, xorazmlik yigit ekan. Xorazmlik yigit ekan. Kelin yaqinda to'yim, domla to'yga kelalarlarmi xorazmga. Endi bu kishi yo'q, xorazm endali. Asillada aytganing 1100 kilometr endi. Uzoq endi u yoqqa bora olmaymiz. Uyib nomimizdan uzr aytib boshqa qilsalar. Ana shu Sardor domlani to'yga olib kelib ma'ruza qildirishdi. Kelin mahrlikka so'rovdi shuni deb qani. Qani yana. Biz mahriga tushibmiz endi. O'sha ayolni mahriga, o'sha to'yga borib ma'ruza qilib berishimiz kerak ekan. Demoqchimanki, bunaqa mahrlar o'tmaydi. Pul bo'lish kerak mahr. Pul. Eridan o'sha ayol Xorazmlik ayol 1000 dollar olsin-a? Keyin bizni to'yga chaqirsin, mayli 1000 dollarga borib olamiz keyin. Xazinen domla 1000 dollar yurar ekan deb yana gap chiqarib olmaydi. Demoqchi bizki, pul bo'lish kerak. Bir xil kelib o'sha Qur'on o'qitib qo'ysin, yo hajga olib borib kelsin, u qilsin, bu qilsin degan haliga ma'naviy ishlarni qo'yishadi. Ayollar ham shartlar qo'yishadi. U mahallaga o'tmaydi. Pulni so'rasin ayollar. Shu mahr haqida xolosa bitta-ikkita savolga javob beramiz. Mana favqulodda vaziyatlar vazirligidan ham SMS kelibdi. Domla shu ma'ruza qilayotgan paytingizda ogohlantirib qo'ying. Chimyonda qor ko'chish xavfi bor debdilar. Chimyonga chiqmay turar ekansizlar vaqtincha. Hop.
Ben savollarda okuşlikke. Ha. Soqol haqida savol keladi. Soqolni odoblari. Soqol qo'ygan inson, mayli yigitlar qo'yyapsizlar, boshqayu sunnatni boshqarib, soqol qo'ygandan keyin birinchi o'rinda soqol qo'yishlikda sunnatligini niyat qilinglar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam qo'yganlari shuning uchun qo'yyapman deng. Qaysidir futbolchiga o'xshay, Habibga o'xshay, yana qaysidir bir ashillachiga o'xshay, yana qaysidir bir artistga o'xshay deb qo'ysiz, u soqolingizda savob yo'q. Ajri yo'q unda. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a o'xshay, sahabalarga o'xshayin degan niyatda soqol qo'ysiz, shu haqiqiy sunnat soqol shu bo'ladi. Endi bunaqa niyatda soqol qo'yganlar soqolni qo'yib olib, bu davrada unga tushmaydi lekin. Bunaqa soqol qo'yib olib sigaret chekmaydi. Sunnatdagi mahkam ushabdi. Soqol qo'ydim. Farzda, vojibda, sunnatni muakkadalarda erta kunda mahkam ushaydi. Cemaatga chiqishmadan bir kunda 5 vaqt o'qiyapsin namozni. Masjidda o'qiyapsin. Mana sunnat muakkada. Soqoldan ham ta'kidlangan sunnat shu. Yoki o'zi umuman 5 vaqt namozni o'qiyapsin mana farz. Oilangizda nafaqasini zo'r qilib qo'ysizmi mana farz. Vojib qancha-qancha farzlar, qancha-qancha vojiblar turib. Xo'p, qo'ying. Sunnatni ushlaysiz, sunnatni qo'yasiz. Endi sunnatda tepasidagi amallar bor, farzlar bor, vojiblar bor. Shuni ham mahkam ushlaydi. Ko'ryapmiz-da soqolni qo'yib olib 10 ta ashlar bo'lsa 10 o'zi ham unga tushyapti. Hech bo'lmasa bitta ashlarga davom etdimmi? O'ttani bo'shatgan yo'q. Soqolni qo'yib olgan. Soqolni qo'yib olib ko'chada urushyapti, bezorilik qilyapti. Bilmadim, bu haybatli, qo'rqinchli ko'rinadi deb qo'ygan bu niyat buzuqda, niyat buzuq. Ko'chada o'tganga tosh otib, nima tekkanga kelsa, tegmaganga tosh otyapti deydi-yu. Bezorilik qiladi. Soqolni qo'yib olib mashiniklik dedim, mashiniklik qiladi. Nima deydi? Mashinik deb shunaqa qiladi, birovni aldab, haqqini yeb. Soqolni qo'yib qizlarga yeb otayapti. Soqolni qo'yib sigaret chekyapti, nosni uryapti. Bunaqada bo'lmaydi. Qo'ydingizmi? Ag'ini ham eplab qo'ying. Bitta gap yoshlar, soqolni xuni ko'rsatmaylik lekin aziz. Sizlarga shu gap nima deydi? Buyruq deb qabul qilasizmi? Iltimos deb qabul qilasizmi? Soqolni xuni ko'rsatmang. Yuziga qarab, ha, soqolni qo'yibdi, bag'ini ham chiroyli qilar ekan. Yasha, otangga rahmat deish kerak. Shu sizlarga iltimos. Xuni ko'rsatmaylik azizlar. Hop, ayoliga mahr berib yangi ish boshlash maqsadida qarzga olsa mahrni qay darajada? Bir joyda eshitgandim 10 barobar qaytadi deb. Shu gaplar qanchalik to'g'ri? Hali mahrni bermay qaytarib olishni o'ylamanglar. Mahrni berganingizdan keyin u ayolingiz mulki sizga bersa, qaytarib bersa فَكُلُوهُ هَنِيًا مَرِيئًا دَيَنْ Allah Aş bulsun yoruyla deyin Allah Halal, qaytarı bilsin Keçse uşa Şimdi karziye aldıyız Mən karziye alıpsız Şimdi o qaytarış gereyim Hatta doğru, doğru işken Şuna qa yapılar var Bir ulama etken ekenler Qaytarı birilgen Ayol Eriye qaytarı birse mahırdı Yeryüzü de şu qaytarı birilgen Mahır çalık halal pül yok deyenler Halal nima yok Hiç çıkana qenge Allah'tan luqma yo boshqa. Alloh taolo hech qaysi molga yo'ringlar osh bo'lsin demagan, lekin qaytarib berilgan mahriga aytgan shu xitobni aytgan. Endi mayli obsiz boshqayu nima qilmaylik? Qarzni qaytarib beraylik. Xo'p, ma'ruzamiz endi yakunlaymiz. To'yxona sovuq. Yakunlashdan oldin bitta gap. Mana yangi yillarda eson-omon o'tkazib olinglar. Men bitta narsadan xafa bo'ldim. O'sha aynan yangi yil bo'layotgan kechada bir Xutonga chiqdim, Shomga chiqdim. Endi Toshkent dedim, 31 dekabr Toshkentda. Shu osmonga otilayotgan mushaylar deymizmi, o'sha pirotexnikalarni ko'rib, pullarda isrof bo'layotganiga achindim men. Xafa bo'ldim lekin. Ba'zi bir xayriya fondlariga pul tushmay, yetimlarga pul to'planmay, ularni oziq-ovqatiga, uy qurishga ularga nima deydi ta'minotiga
pul tushmay bazı bir xayriya fondlar qiynalyapti. Masjidlarimiz bitmayapti. Mana Oltiariqda bitta masjidimiz iltimos qiluvdi, borib gapirib shunday targ'ib qilib berdik. Qaraqa shu g'ishini urib olganmiz, tomini yopishlikka kelganda mablag'dan qiynalyapmiz deyapti. Qaraylar, ayizlar. Shuni ozgina kelib gapirib bersangiz, internetga qo'yib ozgina pul yig'saydim. Qo'limizdan kelgancha borib gapirib berdik. Endi shu yetimlar mana qiynalganlar uysiz. Qancha kasallar bor. Bitta ayol kishi menga 6 oydan beri telefon qiladi. Bolasi oqqon bo'lib qolgan. Bolasi oqqon. Bu degani ko'zini oldida bolasi o'lyapti degani. Kundan kunga o'lyapti degan. Ko'zini oldi. Shu ayolga pul to'plab bera olmayapmiz biz. Shu ayolga mablag' qaytdandir ololmayapmiz. Lekin biz o'sha 50, 60, 100 dollarlik kerak bo'lsa mushaylarni yarim soatga, 1 soatga deb osmonga paqillatib otdik. Bir kechada million dollarlik nima mahsulot deymizmi? O'sha pirotexnika otilib ketdi. Lekin shoqimiz chiqmadi, semirmadi ham, hech nima bo'lmadi. Ettalab bomdodlari qazo kayib tarqagan, ko'zimiz ishqalib turdi. Hech nima bo'lmagan. Qancha yetimlarni haqqi, muhtojlarni haqqi, kasallarni haqqi, bechora bolalari o'lyapti, oqqon. Operatsiya qilish kerak. 10 million pulga zor odamlar. 10 million pulga zor bolasini operatsiya qila olmayapti. Shunaqa oilalar bor. Bu fondni ochganingizdan keyin juda ko'p murojaatlar. Bolasi nogiron, 10 millionga operatsiya qilsa tuzaladi. Yuragi parok. Ular bilan ishimiz yo'q, lekin biz o'sha qimmat-qimmat pirotexnikalar olib otdik o'sha kun. Juda xafa bo'ldim shu. Juda ham achindik. To'qlikka shuxlik bu. Hatto mana o'sha Toshkentda ham internetlarga ham chiqdi shekilli. Odamlar, yoshlar shuxlikda qarang, shuxlikda bu beamallik. Ahli ilmlar shuncha gapiryapti, otma, bu isrof bu narsa. Bu birovni qo'rqitma. Haqqillasa qari bor, kasal bor, yoqmaydi bu odamlarga desa, internetga ma'ruza qo'ydik. Ustozlar gapirishdi, bu isrof mumkin emas deydi. Lekin ahli ilmlarning gapi bir tiyin baribir otildi. Har yili qana otilsa shuni otildi yana. Hatto odamlar, yoshlar o'sha pirotexnikaga ham qoniqmasdan, mana Samarqand darozada bo'pti. Toshkentda hali nimani ham otishibdi qarang. Agnetushitildi otishibdi qarang. Agnetushitildi otishib 4-ta 5-ta odam jarohatlandi. Shu agnetushitildan portlaydiganda men bildim, mashinani bildim, portlash. Yoshlar ko'zimizni ochaylik, bunaqa to'qlikka shuqlik qilmaylik. Ahli ilmlarning gapiga bu nima deyapti bu? Bu mumkin bastdi o'di, ma'ruza chiqdi, juda ko'pchilik ko'rgan bu ma'ruza. Bir amal qilish yo'qda. Namanganda ko'rdim, internetda tarqadi. Bir ko'prikni tagiga bir 500 ta, 1000 ta yoshlar to'planib olib, bu xuddi bir mitingga o'xshaydi. Yangi yil kuni kechasi bo'ldi. Haliga xodimlar, nima deydi? PPSlar deymizmi, ichki ishlardan xodimlar kelib, odamlarni tarqatib boshqara olmayapti yoshlar. He? Yoshlarimiz ozgina bir tartibga kelib olaylik, siz o'z ko'zimizni ochib olaylik. Halol, harom, oxirat, qiyomat, hamma amalimiz javobi bor hali. Musulmon odam odobli bo'lish kerak. Musulmon odam birov bir narsani aytsa, xo'p bo'ladi deshki qilish kerak. Ahli ilmlar shuncha gapiryapti, qilmadik. Bil qilmadikmi? Men atay kuzatdim, qani kamayamikin shu narsa deb. Yo, kamaymadi. Qaytanga oldingi agnetushitil otishim. Agar indalmasa, ashu yoshlar keyingi yilga bir bomba olib chiqadi. Shaharni markaziga olib chiqib, qaytdandir o'g'irlab kelib bomba otishadi. Bunaqa qilmaydigan shu haligi isrobmi isrob. Mana oldingizda turgan bitta pistani chaqing. Pistani oldingizda turibdi. Pistani chaqib yarmini yeb, qolgan yarmini tashlab yuboring, gunohkor bo'lasiz isrob. Bo'lmasam shu pistani yarmi necha pul turadi? 1000 so'm turmaydimi? 100 so'm turmaydimi? Baribir isrob. U pirotexnikalar qimmat ekan, necha pul turam? U osmonga chiqib, nimasiga qarab narxi oshib ketaverar ekan. Unaqa qilmaylik ajdar, unaqa gunoh ishlar qilmaylik, u isrof bo'ladi ajdar. Bir yil endi o'tdi ketdi mayli, keyingi yilga ham aytib qo'yapmiz, unaqa qilmaylar ajdar. Muhimi bu yerda aytilgan gaplarni ajdar bir amal qilaylik, amal qilaylik. Amal qilmasak foydasi yo'q u gaplar.
Amal qilaylik. O'sha amal qilmayotganimizni ko'p joyda ko'ryapman-da. Zo'r eshitilyapti ma'ruzalar. Ma'ruzalarda zo'r eshitilyapti. Ma'ruzali to'ylarimiz juda ko'p, alhamdulillah. Ulgumayapmiz, bor ulgumayapmiz. Gapirib ulgumayapmiz. Yoshlar zo'r eshityapti, lekin amal degan joyiga oqsamaylik, qilaylik. 5 vaqt namozlarda paydo bo'lib, azizlar, Xudo harom qilgan ichkiligi bormi, sigaret nosi bormi, bundan uzoqroq yurib, yaxshi Xudo yaxshi ko'rgan banda bo'lishga harakat qilaylik va sallallohu ta'ala ala xayr xalqihi Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Xudo hammamizdan rozi bo'lsin. Allohu akbar. Bizga xizmat qilgan aka-ukalarimiz, oshpaz va choypazlarimiz, usta amakilarimiz, bu tasvirga olgan yigitlar u bu mikrofonni qo'yib bergan mana akamiz u Allah hammalardan rozi bo'lsin. Shu to'yga kimi qanaqangi xizmat qilayotgan bo'lsa, Alloh o'zing qabul aylay. Keling, kuyovga Allohim o'zing baxtu saodat bergin. Bir-birlariga ittifoqda bo'lsin, ahil bo'lsin, bir-birlariga Xudodan qo'rqib munosabatda bo'lsin. Chiroyli hayotda bo'lsin. Shirindan shakar Alloh taolo farzandlarni bersin. Bu keling kuyovlarning orqasidan hech qachon ota-onalari yomon kunlarda ko'rishmasin, yomon gaplarni eshitishmasin. Bu farzandlarning orqasidan hech ham tashvish ko'rinmasin, ko'rishmasin iloji. Faqat orzu havaslar chiroyli kunlarda ko'rsin. Kuyov bolamizni ham, kelinimizni ham bugungi kunda ota-onalik vazifasini bajarib turgan otalaridan, onalaridan Xudo o'zing rozi bo'lib, kelajakda hoji ota, hoji ona martabasiga o'zing nasib qilgin. Farzandlarni hamisha duo yo'ylari bo'lib yurishni Xudo o'zing muvaffaq aylagin. Alloh akbar. Rahmat.